Hammaga salom, do'stlar, siz bilan M365 mening kanalimga xush keldingiz. Qo'y, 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 MK, MK. Muammo bor. Nima bo'ldi? Meni yaqinda askarlikka chorlashadi. Endi bu yerdagi yagona o'yinchi sen bo'lasan. Ha, Ну да. bitta qochib tur. Men Yaqinda askarlikka ketamiz. Men bu yerni ko'rib qaytay. May. Salom, MK, qalaysan? Yaxshi, o'zingizchi, ishlaringiz yaxshimi? Ha, ertaga soliqlar bor, to'lashim kerak. Mayli, men to'layman. Ha, Men faqat siz yaxshimi, yaxshi o'tiryapsizmi deb so'ramoqchi kelgandimda. Ha, yo'q, o'tiribmiz, nima qilay? Tepakangiz bilan. Ha. Hay, Ha. Aziz, Voy, yomg'irni ham qilib yubordi-yu. Ularni hosildan o'g'irlab turishga kerak bo'ldi. Nima qilamiz? Nima? Og'rimiz katta. Anu, askarlik nimaga menga erta berishdi? Bu men ham og'riq qilmoqchiman. O'g'irlik? Mayli. E, yana sotib ko'rma yigitlar. Bo'lmasa boshimni olib ketsanchi. Men qishloqlarda to'lashim kerak bo'lyapti. Ne? Qalin. Yo'q, merga. Soliq berishmi? Uyimichi, vau. Ey, kirma. Nima? Ну, menga to'latma, chunki yaxshimi? Nima? Men askarga ketyapman, shunga Shunga to'rtta ana 4 yilga anavi boru, 2 yilga soliqlardan mahrumlardan tushib qoldim. Ajoyib. Mayli. Qachon ketasizlar? Ketasiz. Ну, yaqinlarda qo'ng'iroq qilaman. Mayli. Ну, yoki Kechirasan. Qo'shimni debdi. Bu keyin bu uyni sen qaraysan, sen nima qilsan? Qara, men endi dragonni zo'r qoldirganman. Tuxumini, narsalarini yaxshigina rasalayman. Kallasini kerak. Ema, Nima uchun? O'zim zo'rg'a topganman. Yana o'lib, elektralarni yo'qotib zo'r olganman. Hamma san deb bo'ldi. Yaramas. Tushasan. Yaramas. Qani? Jallod menga anavilarni uzat, bloklarni uzat. Menda blok yo'q. Bo'lmasa to'q, menga nima? Xo'p. Mana hozir och qolma. Bittani olaman. Raqal. Ana Azizga yordam berish kerak. Men bu yerda ana qo'ng'iroq qilishgan yoki xat yuborishgan paytda shu yerda o'tirsam, keyin kelmayapti, uni qidirish ishlari boshlanadi mani. Keyin butun dunyoda qidirishadi, ammo men bitta qutluqda o'tiraveraman. Ya'ni mana degan. Mana. Gaplash o'zim. Voy. Bo'la qolsangchi, 4 tilim o'tib ketdi bu yerda. Shu 4 daqiqa bo'lmi? Nima? Voy. Aziz, MK kelindi, o'laman hozir. Aziz o'zi o'zingni otib yubordingku. Qanisan endi? Nima? O'lchib yetmagan tag'in. Qani? Kelgan sassiq qayoqqa tashlading? U yerda emas, u yerda emas. Tepangda. Hozir qo'yni ham yuboraman sen. Yoningga. Ana, o'ch bo'lmasligi uchun. Qani endi ular? Seni ham ko'raman. Qo'shasan. Yara. Seni Ke Dabuaz bilan birga bir qat chiqasanmi? Ke. Ha, Drim bilan birga bir chiqasan. Ey, shoshma! Yigitlar menga to'sta bilan to'sta. Men qarayapti. Voy, dad, nima? Qo'y, meri nima qilib qo'ydingiz? Ularga hamma soliqlarni yo'q qilyapti deb aka. Soliqlarni? Ha? Ha, shunda hammasi soliqlar yo'qoldi. Nima bari qurib ketdi deyishyapti. Nima uchun? Sizning ular soliq to'lash kerak-ku. Ular bu yerda yashashyapti. Shuning uchun soliq to'lash kerak. Ammo menga emas. Shunday Nima? Sen shu yerda yashab o'tiribsan? Yaramasin. Meni Ana shu chaqirtiradi aka. Mayli. Yur, Aziz. Bo'lmasa politsiya chaqirtirar ekan. Hay. To'sta bilan nima uyda? Laytsa bilan bo'shatma. Mayli. Ertagacha. Ertagacha. O'nyapti. Ana, Dren. Nima bo'ldi? Mana nima yopamiz? O, yaxshigina qilganimiz keldi. Nimani? Biror narsa. Ha, mana zombi bor-ku. No. Ap, ap, ap. Yo'q. Ayya. Mana arqondan ko'ryapsanmi? Men F nima deydi o'zi? FBmi? Mi ortimdagi? Ana, o'qichi. FB FBmi? Ha, bu yerga. Yalmog'iz-ku. Ha. Ha. Ana endi hamma yolg'izlayman. Iti. Yordam. Oy, MTga kirma. Mana zanga, mana MTga tegishning oqibati mana shu bo'ladi. Ay, O'lyapman. Men ham uraman desa. Ajoyib MT uni o'ldirdim. Menga Ama chiqdi. Uy, mana boshim. Boshim. Nima damlama bu? Bilmayman. Mana suv ichishim kerak. Meni bitta jonim bor edi. Shakar qamish. So'tsam bo'ladi. La'nati nima qildi bizga? So'tsam bo'ladi. La'nati o'g'irlikka tushamizmi deyman. Nima uchun? U ochmi? Menda ovqat bor. Men o'g'irlikka tushaman. No bolalar, bu haqiqiy hayotdagi emas. Realistik hayotdagi emas, nima? Men o'g'irlamayman, shunchaki narsalar o'z-o'zidan. Unda sen qilsang men yeraman. O'lib qolasiz-ku. Yarim sizning yarim sochor borligingizni bilmabman ham. La'natsin deb ana o'z shaqlaridan bittasidan ayrildim. Neshiga bo'lsak bo'ladi? Nima? 3 ta. Tortdim sanani. Yana aytib yuboring, bo'lmasa anavi qishloqlar baqirsa. Bu mening qo'rim to'qu, mayli. Keyinroq kerak bo'ladi. A, bozorni qarang. E, iti qaraysan? Yaxshi, o'zingchi? Savdolar bo'lyaptimi? Yo'q, unchalik emas. Nima uchun? Odamlar kam kelib ketishyapti. Ma, odamlar kam kirib ketsa, senga ovqatni men to'layman. Va ovqat och bo'lmaydi. Rahmat, berding arosga. Ha, oldim, oldim. Rahmat, ana endi berding, soliqlarga qo'shib qo'yaman. Rahmat, o'zi ana potetam ko'p, hamma narsam ko'p edi, faqatgina ana sho'rdirim kam edi, shunga rahmat. Mayli, mayli. Charchamay yur. Mayli, mayli, o'zim. Qalaysan? Man ketdim. Dur, eshitmaysan. Yaxshimisan? Yaxshimisan, birov? Urma, men qochib ketaman hozir. O'zim aytaman. Bizni tortma, ursasanmi? Faqat bazarimga emas, basharam chiroyli. Basharam chiroylimi? Chiroyli. Bosharangni yo'r toshlasam chiroyli. Po'xam yo'q. Oy, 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 oy. Sen nima qilyapsan? Ana жительlarni urib. Qaraysan? Mazam bo'lmayapti. Nima bo'ldi? Mazam bo'lmayapti. Bora. Po'x deyapsan. Kep boks pepe qilamiz. Hech kimga aytma. Shishani qanday olding? Kimdan ham? Voy Jitin, sening narsani o'g'irlab ketdi. Yolg'on gapiryapti. Ya qarang, kel bu yoqqa kelchi. Qaysi biri o'g'irladi o'zi? Oy, mana bu sening narsalaringni o'g'irlab ketdi, la'nat. Yo'q, men emas, men emas. Nima, sen baqalam. Oy, men narsalarni o'g'irlab ketdim. Kel bu yoqqa. O'g'irladim yana. Oy, ha, javob ber. Javob ber. Aziz. Maray. Kel bu yoqqa. Boks pepe chaqir qilamiz. Ke, ukam, sen nima bilan o'ynashyapsan? Sen o'ynayapsan, faqat menga degmasang bir bo'ldi. Nega yaramas? Ukam, sen dream bilan o'ynashyapsan. Aytaman, u dreamga tegma deb. Yo'q. Suvda aniq imkoniyating yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Quruqli imkoniyating yo'q edi. Bitta o'sha goladidan ketaman men. Man senga maslahat qo'yildirib ol. Yo'q, qochmadim. Mana endi seni. Yo'q, o'lib yubordim. Chuchvara. Qara endi. Bundan buyog'iga menga tegsa, o'ngim yo'q. Ke, ovqat qattiq bo'lasiz. Shuni bilan uraman. Kim yo'q? Voy, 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 voy. Kim yo'qqa? U mayli. Va qotdi. Qo'lingiz nima muncha katta? Man urmoqchimiz. Yo'q. Refleks deyiladi. Voy, sani barmog'ingga ayttirmay. Yo'q. Seni Sen yarimta jondan. Bor. Yetishveri. Sen tishi bor. Seni hozir yarama qo'ymayapti-da. Qishloqlarni Qo'lingni uzat, uzat, hali ko'p uzatasan qo'lingni. Mayli. Jitel, qalaysan? Oy, urma meni. Nima yurasan? Bu yoqqa basharangizni yorib qo'yaman. Nima? Qishloqqa ketasan bugun. Voy dad! Oy, jon yordi. Bu yoqqa. Bu qo'lim katta. Mushtim ham katta bo'ladi. Voy, sani mushtingga aytuvdim. Boks bir jang qilasanmi? Sen Tekla bilan o'ynashyapsan, bro. Biror Big bilan o'ynashyapsan. Inasanga. Keyin sen bundan kelsang, men bundan qochaman. Mayli. Ukam, sen men bilan o'yin qilyapsan lekin. Ko'rdim. Hali Kim yo'qqa yaramas. Mandrasini chiqarib ko'raman hozir. Nima? Mandrasini chiqarib ko'raman. Men senga gul bersam, qo'lashdan to'xtaysanmi? Yo'q, men senga gul bersam to'xtasanmi? Men hech nima qilmoqchi emasman. Men senga Ko'ryapsanmi, Dagvays? Mer, u meni urmoqchi, mer, yordam. Hozir kelib o'ldiraman. Keyin hozir politsiya chaqiraman, emchi. Keyin tintim, unga tegsang basharangni yoraman. Mayli. Politsiya chaqirtiraman. Tezda kel. Ichchi bor, ichchi bor. Politsiya! Bezor bo'lib ketdimi? Qo'ying endi. Bunga Yo'q, politsiya chaqirtiraman. Politsiya qarang eshikka boraman. Ha, boraman. Mana topdi. Mana. Yo'q. Politsiyami? Yo'q, qochdim, ichchi bor. Ajoyib men. Kompyuterdan foydalansam bo'ladimi? Mayli. Ichchi bor. Mana PUBG yuklasam maylimi? Mayli, o'zim ham o'ynayman. Hemen. Yuhu. Qiyshiq qo'yman. Qo'lim ham qiyshiq. U jijil. Man merninglari annini ustida PUBG o'ynadim, bu zo'r ekan. Rahmat, Aziz. Ya! Aydan! Yere tushding. Endi nima? Creeper. O'lasan. O'lasan. Aniq o'lasan. Uchta blok yetadimi? Yo'q. Tezroq chiq u yerdan. Bo'lmasa chichib yuborasan hozir. Inson chichakman. Ma, chichib yuborgan blok jangga. Ma. Qani? Yaramas. Creepermi? Men ketdim. Enti tashib ketasanmi? Bu nima? Zombi! Kechalar zombi chiqarkan-ku. Yer, eshikni yoping. Mayli. Hozir uning eshigini qattiqroq yopib qo'yay. Mer, eshigingizni hozir uning uyiga ayiraman. Mer, uyingizni qattiqroq yopib qo'yay. Yaraman. Ha? Nima deysan? Mayli, rahmat. Yordam kerak bo'lyapti-da. Bu yerda zombi skelet bor. Buni ham o'ldirsam, qo'lim og'radi-da. No, o'zim. Nima bo'lsa bo'ldi. Kel bu yoqqa, kel bu yoqqa. Bu osini 100 ta holatda ko'rmagan odam. Narsa ko'p tashladi. Hozir qulflab ketar. Tiq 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 tiq. Mana bo'ldi. Emas, shu men portalga o'tiring. Men unda uyimga kirdim. Yaxshi, ertaga portlaydigan bo'lgan bilan boshqacha gaplashamiz. Yo, bunaqa katta o'rimchani umrimda ko'rmaganman. Bittadan, bittadan. Yaxshi, договорюсь ga o'xshab men ham olgacha borib boraman. Tegmasi kerak, tegmaydi. Yaxshi, yotgan paytimizda gapiraveramiz. Xullas, bu Minecraftda ma'no shunchaki zerikmaslik uchun. U qadim tushibdi. Uha. O, bizlar ahmoq deb o'ylamang, shunchaki bizlar ani uxlayapmiz. Nima deydi? Shunchaki o'ynash deyishadimi? Ha, shunday. Baliq ham tushsamikan? Men baliq sotarkan. Nima? Baliq. Baliq? Ha. Nima qiladi? U nima? Uladimi yoki sotadi? Sotadi. Yo-mayo, sizda bitta jonmi? Menda ikkita jon. Shu yerda videoni tugatamizmi? Uchangdan zaruri. Ну, ozgina o'ynaylik. Ну, men bir ikkita kundan keyin anaga kelsam siz bilan boshqa ko'risholmayman. Qo'rqmang, xabar jo'nataman. Telefoningiz yo'q bo'lsa, Xat yoza olaman. Qanday telefon yo'q bo'lsa, bu Yo'q, u yerda xat yozib turishadi-yu. Ana. Yaqinlaringizga. Ref ko'rgazaman. Men bu yerdan o'tolsam like obuna bo'lsangiz, yutolmasangiz like obuna bo'lsin. Shoshmang, shoshmang, telefonda video olaman. Man telefonimni. Shoshmang, yetilar. Jitil. Ko'r, maylimi? Shoshmang, men ham borman. Yo'q, mayli. Shoshmang, men ham borman. Oyim chaqiryapti. Men telefonim yo'qda, bo'lmasa video kelar. Nima? Obunachilar ko'rapti-ku. Yetadida. Nima? 1 2 3. Ketdi. What the like buni bosasiz. Endi men bu yerdan o'taman. O'ldim. Chiveri. Men o'ta olaman. Ha? Obunachilarga ko'rsating. Keyin mendan o'rgansiz. Narsalar yo'q qo'ydi. 5 minut. 5 minut. Mana ko'rdingizmi, akangdan o'rgan. Qadrligi. Narsalarni olib yuboring. Blokda bor. Shu bilan chiqarsin. Ketdi bunda. 5 ta blok bilan chiqish kerak endi. Uch. Yo'q, zimmana. Aziz, menga kirkoni olib ketira olasanmi? Yeramas. Qo'l yetmayapti-da, bo'lmasa seni abjag'ini chiqarardim-da. Kim bu yoqqa? Rahmat. Sen och. Yo'q. Qarasam yeter. Yaxshi. Qarang, men sizga iPhone'ni ishlashini ko'rsataman. Mana bunday qilasiz, chiqasiz. Mana, mana. Bahs boylardan sizdan oldin chiqaman. Ne? Sizda o'ldim. Chiqdim. Ko'rdingizmi iPhone'ni ishlashini? Ko'rdingizmi? Meni bitta o'lish imkoniyatim bor. Shundan sen o'ynay olmayman. Yordam, iltimos. Короче, texnologiya. Iltimos. Nima baqirasiz muncha? Bloklarni kovlab-kovlab tushing. Siz ham U, chet yaxshimisan? Yaxshi, men yuqoriga qarab ketdim. Qo'rqyapsan-u? Ha, ha, mana sen video olyapsanmi hozir? Ha. Obunachilarim ham ko'radi sen qo'rqyaptigini. Joyim yo'q, endi men Otamda mashhur bo'laman. Yo'q, siz qo'rqqan mashhur bo'lasiz. Ota, qo'yma. Nima deding? Qo'yma dedim videoni. Qo'yaman. Agar aroda pulga savdo qilaylik. Sen qo'ymaysan, men esa pul to'layman. 5 millionchi. Ya'ni 5 ta izumrudga. Nima bu? 5 ta стак izumrudga. Nima, aqldan ozganmisan? Ha, Qo'ysam qo'yarman, nima? Qo'yaman unda. Obunachilarga o'ytaman. Obunachilar, sizlar bular. Ну, mayli, videoni tugatamiz. Ha, hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan MT365 bo'ldi meni kanalimda. Va Aziz. Va xullas, buni video deb o'ylamang, shunchaki просто o'ynab yuribmiz. Hammaga xayr, like va obuna bosishni unutmanglar. Real bo'lsangiz, obuna bosing, Barsa bo'lsangiz like. Hammaga xayr. Hammaga xayr.